Hali 1,5 soat vaqt bor. Bank hisobimda esa faqat soniyasiga 10 million ishlab chiqaradi. Jin ursin, men haliyam dunyodagi eng boy odam emasman. Pulni qayerga sarflashim mumkin? Salom, oyi. Hoy, Chemo, qayerdasan? Bugungi uchrashuv haqida unutdingmi? 5 daqiqa, agar bormasang qayta borma dema. Yo, yo, yo. Ko'r-ko'rona uchrashuv. U meni pul ishlash vaqtimni behuda sovurish-ku. Nima? Biror joyga shoshilyapsizmi? Kechiksangiz pul yechib olishlaridan qo'rqasizmi? Menimcha sizga o'xshagan odamlar tinimsiz mehnat qiladi, ammo juda oz pul topadi. Haligacha itda ishlaysizmi? Juda achinarli. Miss Chijo, menda haqiqatan ham favqulodda vaziyat bor. Keling, qisqa qilamiz. Yaxshi, unda diqqat bilan tinglang. Mashina narxi kamida 1 million dollar bo'lishi kerak. Uy esa 5 million dollar. Men shunday uyda yashayman. Narsalarim eng hashamatli brenddan. Eng kichik uzugim 10 karat. Bularni farqiga borasizmi? Ha, mayli. Ovqatlanasizmi? Bunday joylarga kelmayman. Hech bo'lmaganda Mishelga boraman. Xo'sh, siz shunchalik boylik dardidamisiz? Meni haqorat qilmoqchimisiz? Men sof sotsialistman. Ko'rdingizmi? Har doim eng yuqori darajali joylarga boraman. Qarang. Miss Chijo, gap shu. Boylik ortidan yurish bu haqiqatan ham ajoyib. Nima? Miss Chijo, men haqiqatan ham ilojsizman. Iltimos, meni pulimni sarflashga yordam bering.